9 aprel kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video tasvir e'tiborimizni jalb qildi. Unda Mirzo-Ulug'bek tumanida xizmat o'tayotgan profilaktika inspektori tomonidan jabr ko'rgan fuqaro murojaati aks etgan. Bu bizda qiziqish uyg'otgani sabab Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi holatga aniqlik kiritdik. Uchastka xodimlari menga qo'pol ravishda murojaat qilib, qo'limni qayirib, urib, turtib, mashinasi tiqib olib ketishdi. Siz hozir fuqaro tomonidan yo'llangan videoni kuzatdingiz. Biroq tanganing ikkinchi tarafi ham bor. Ana endi asl haqiqat qanday bo'lganligini birgalikda ko'ramiz. Qaytgandek, eslatib o'tamiz. Har bir yolg'on ma'lumotni tayyorlagan va uni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini bilmasdan bo'lsa-da tarqatgan shaxslarning barchasi qonun oldida tegishlicha javobgarlikka tortiladi. Mirzo-Ulug'bek tumani Firoza mahallasida joylashgan 75-inchi tayinch punktiga taklif qildim. Ushbu holatda fuqaro ko'chada hammani e'tiborini o'ziga qaratib, baqir chaqir qilib, ichki ishlar xodimlarini qonuniy talablarimizni bajarmasdan kelishdan bosh tortdi. Oka, o'zingizda shubha uyg'otmang. Oka, hurmatli fuqaro. Men tushunyapsiz. Siz menga e'tibor qarating, hurmatli fuqaro. Siz menga nima uchun aldadingiz, hurmatli fuqaro? O'tiring, men sizga telefon nomerimni aytaman hammasini. Ko'rib turganingizdek, fuqaro telefon o'ynab, ichki ishlar xodimining so'zlarini mensimay o'tiribdi. Nega hozirgi yoshlarda kattalarga hurmat, qonunga hurmat degan tushunchalar yo'q bo'lib ketyapti? Ota-onalar nima sababdan farzand tarbiyasiga bunchalik befarq? Nima uchun, hurmatli fuqaro, familiya ismingizni, adresingizni aldayapsiz, hurmatli fuqaro, nega? Aslida umuman boshqa joyda yashashi ma'lum bo'lgan Abdulaziz uy atrofida do'konlar bo'la turib, ko'chada bemaqsad karantin qoidasini buzib yurganligi aniqlangach, uning velosipedi olib qolinib, o'zi esa qo'yib yuborilgan. Hammasi urib turtib gapirotdi. Qo'yvor aka, bo'ldi, aybim tushundim. Daniyalarimni berdim. Bersam shunda uzr so'rasam, qo'pollikmo bo'ladi, gapirishotdi. Напротив 37-го дома, с задней стороны, слышу крик, шум. Вот этот парень, Лазес, он, значит, его не слушает, стал грубить. Там пошли ругань, неподчинение, сопротивление. И я стала даже говорить, говорю, молодой человек, вы сейчас неправильно себя ведете, он даже меня не слышит вчера. Стал оскорблять, унижать вот инспектора, сопротивляться ему опять. Hozirda ichki ishlar xodimini qonuniy talablarini bajarmagani, ularga qo'pollik qilib noto'g'ri ma'lumotlarni tarqatgani hamda karantin qoidasini buzganligi uchun sud Abdulazizga nisbatan qaror chiqardi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 194-moddasining 1-qismi, 54-moddasi hamda 40-moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda ayblansin. Gulboyev Abdulaziz Ne'matulla o'g'liga nisbatan yakuniy bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari miqdorda, ya'ni 5 million 575 ming so'm jarima jazosi belgilansin. Hammadan uyda o'tirishlarini, karantin paytida ko'chaga chiqmasliklarini so'rayman. O'zim aybimni, o'zim xatoyimni tan olaman. Ichki ishlar xodimidan hammasidan uzr so'rayman. Hurmatli fuqarolar, biz sizdan karantin qoidalariga amal qilishingizni Bundan tashqari sizning sog'ligingiz va xavfsizligingizni ta'minlash uchun tunu kun xizmat olib borayotgan xodimlarni hurmat qilishingizni so'rab qolamiz.